بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Xolid bayrog'ini silkitdi, bayrog'ini tikka bo'lganligini ko'rgan, bayrog'ni ko'targanligini ko'rgan, tarqab ketgan musulmonlar yana bayroq atrofida jamlanishdi. Abu Rofi roziyallohu anhu aytadi, shunda bir qattiq jang bo'ldiki, musulmonlarning mag'lubiyati avval ham bundan keyin, avval ham keyin ham deb bo'lgan emas. Ikkita musulmon birlamasdi dedi. Shunda musulmonlar tarqabga, tirqirab qochib turgan paytda Xolid roziyallohu anhu bayroqni baland ko'tardi, silkitdi. Musulmonlar yig'ilishdi. Mana shu qisqa fursat ichida Xolid roziyallohu anhu kerakli barcha bir buyruqlarni ko'rsatmalarni berdi, tarqab qochib ketgan qo'shinni bir qata tartibga olib qo'ydi. Va hamma tartibga kelganidan keyin Xolid roziyallohu anhu hujumga o'tishlikka buyurdi. Rum va g'assonliklar, mushriklar qo'shini biz yengdik deb xotirjam bo'lib turgan edi. Endi 3000 adadi bor. 200 mingga qarshi turibdi. Bo'ldi endi jang tugadi deb turganida qisqagina fursatda musulmon qo'shini o'zini o'ylab oldi va Xolidning buyrug'iga muvofiq hujum qildi. Rumliklar hayron bo'lishdi. Musulmonlar shunday bir shiddat bilan yangi amiri boshligiga hujumga o'tishdiki, endi rumliklarda orasida qatl ko'payishni boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu paytda Madinai Munavvarada turib sahobalarga aytib berardi. 3-chi marta bayroq yiqilgandan keyin payg'ambarimiz indamasdan qolgan edi, chunki hech kim ko'tarmagan edi. Musulmonlar ham bir hayron holatda turar edi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "Hatta hamalar roya sayfun min surufillah. Al-an hamal al-watiq." Allohning qilichlaridan bo'lgan bir qilich bayroqni ko'tardi. Allohning qilichlaridan bir qilich qo'lga o'tdi dedi. Mana endi jang boshlandi. Mana shu 7-chi kuni bo'lgan jang avvalgi 6 kundan farqi bor edi. Musulmonlar va Rum o'rtasida kun botgunga qadar yana shiddatli jang davom etdi. Kun botguncha urushdi. Endi 7-chi kechaga o'tildi. Xolid ibn Valid bayroqni oldi. Tuni bilan uxlamasdan, tinmasdan ertangi kun bo'ladigan jangning rejasini tuzdi. Xolid nima qildi? Xolid roziyallohu anhu aytdik, mana jangda nohaqa bir mohir kishi edi. Kechasi bilan qilgan ishlari, birinchidan qo'shinni o'ng tomonida jang qilayotganlarni chap tomonga almashtirdi. Chap tomondagilar o'ng tomonga oldi. Oldilarda o'rtaga, o'rtadagini orqaga, xullas 5ga bo'lingan qo'shinni o'rinlarni almashtirdi. Hamda bayroqlar bilan nahr almashtirdi. Tong otdi. Ya'ni o'lim 6 kundan beri jang qilaverib, dushman bir-birini ko'rib, kiyimiga, alomatlariga qarab tanib qolgan edi. Kunda 6 kun tinimsiz jang qilgandan keyin bir-birini tanib qolgan alomatlari bilan. Rumliklar qarasa, ro'parasida yangi odamlar turibdi. Bayroqlar boshqa. Bu tomondagilar qarasa, u tomondagilar ham almashgan. Ularga madad kelib shekil. 3000 tasbih kuchimiz yetmayotdi. Endi ularga madad keldi. Endi nima bo'ladi deb xavotirga kirishdi. Yana Xolid ibn Valid tuni bilan jang rejasini tuzarkan, bir top otliqlarga alohida vazifa berdi. Ularni Madina tomon qarab ketinglar. Biz ko'rmayotganlarda sizlar ham bizni ko'rmaysiz. Ularni jo'natib oldi. Tong otdi. Hozirgi aytganimizdek, rumliklar ro'parasida turgan kishilarni boshqa kishilar ekanligini ko'rib, musulmonlarga madad ketdi deb xavotirga tushdi. Yana qaytarib aytaman, 3000 ta odam hech narsa qilolmayotgandik. Yana madad keldim bularga. Ular haqiqatan xavotirga tushdi. Ular shunday xavotirda turganida kecha tuni Xolidni olib yuborgan otliqlarning bir jamoasi nohaqa bir yurganda chang ko'tariladigan tomondan bir jamoat dunyoga bir changga to'ldirib takbir aytib kelib qo'shinga qo'shildi. Rumliklar qarasa orqadan madad kelyapti. Yana ozgina vaqt o'tgandan keyin yana bir jamoa xuddi o'sha chang yo'ldan yana changni osmonga ko'tarib takbir aytib baland ovoz bilan qo'shinga kelib qo'shildi. Ozginadan keyin yana, ozginadan keyin yana tinimsiz orqadan madad kelganga o'xshab ko'rindi. Bu albatta bu kelayotganlar ozgina kechagi askarlar edi. Lekin changni ko'tarilganligi bilan, takbirni balandligi bilan rumliklarning nazarida madad ketidan madad kelayotgan edi. Bu kelayotgan jamoa qo'shin musulmonga qo'shib takbir aytdi, qo'shin ularga qo'shib takbir aytdi. Rum qalbi qo'rquvga to'ldi. Shunda Xolid ibn Valid roziyallohu anhu hujum qilishlikka buyurdi. Bu kungi jang
avvalgi kunlarda jangdan albatta katta farqli. Eng og'ir jang Mo'ta jangida 7-chi kun bo'ldi. Abu Rafi roziyallohu anhu aytadi, Allohga qasam, mana shu kundan avval ham, keyin ham hayotimda bunday shiddatli jangni ko'rmaganman. Qanday og'ir jang bo'ldi? Mana Sahih Buxoriyda keltirilgan hadisga murojaat qilamiz. Mana shu hadisdan bu jang qanchalik qattiq bo'lganligini bilib olishingiz mumkin. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu birodarlar nihoyatda bir mohir jangchi bo'lgan. Baland bo'yli bo'lgan va ikkita qo'lida qilich bilan jang qila oladi. Zubayr ibn al-Avvom va Xolid ibn Validgina ikkita qilich bilan jang qila oladi. Odamlar bitta qilich bilan zo'rga jang qiladi. Bu kishi mohir edi, baland bo'yligida. Otni ustida o'tirsa, oyog'i yerga tegay deb turadi. Faraz qiling, mana shunday uzun bo'yli kishini ikkita qilich bilan jang qilishligini. Otni esa oyog'i bilan boshqaradi. Sahih Buxoriyda keltirilgan hadis Xolid ibn Valid aytadi. Mo'ta kunida, ya'ni 7-chi kunida, Mo'ta kunida qo'limda 9 ta qilich sinib ketdi. Odamlarni boshiga urib, ikkita qilichda jang qiladigan kishini shunday bir mohir jangchini qo'lida 9 ta qilich sindi. Endi faraz qiling, jang qanday qattiq bo'ldi. Jang shunday bir shiddatli tusdaki, musulmonlarga qilayotgan hujumi yana mushriklarni qarab turganda xuddi musulmonlarga madad kelayotgandek bo'lib turishligi, ularning ruhiy holatini tushirganidir. Va musulmonlar shijoat ko'rsatishdi, Rum va G'asson mag'lub bo'lganligini ko'ra boshladi. Rumliklar orqaga chekinishni boshladi. Musulmonlar oldiga bir ildam shag'dan bir hujumga zo'r berishib, podshohni turgan joyiga yetib kelishdi, Fyodorni oldigacha. Bu qo'shinni Rum va G'assonlarning qo'shini Xiraqning ukasi Fyodor boshqaradi. Musulmonlar uni shiddatli hujumi bilan Fyodorni oldigacha kelishdi. Shunda Rumliklar hayron bo'lishdi. 200 ming askar bilan 3000 ta odamga kuch yetmay turdi, endi madad keldi. Ular haqiqatan ruhi tushib ketgan edi. Rumliklar mag'lubiyatni ko'rishdi, chekinishni boshlashdi. Rumliklar 200 ming askar bilan mag'lub bo'ldi, Xolid ibn Validni qilgan hiylasi bilan orqaga qarab qochishni boshladi. Hujum mana shunday shiddatli davom etar ekan, Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ilgari qarab ketayotgan musulmon qo'shiniga to'xtanglar dedi. Otinglarga qaytinglar. Musulmonlar hayron bo'lishdi. Oxirgacha yetib borish mumkin. Lekin Xolid ibn Valid amir qo'shin to'xtadi. Zudlik bilan chekindi. Bu yerda rumliklar qochib ketyapti tirqalar har tomonga. Musulmonlar esa chekinyapti. Bu narsani ko'rgan rumliklar bu hiyla deyishdi. Bu pistirma deyishdi. Chunki orqaga qarab chekinsa, biz orqasidan borsak, pistirmasi bo'lsa biz ikki tomondan urib yengib qo'yadi. Fyodor buyruq berdi. Hiç kim burada takip etmezsin. Bu pıstırma, bu hile. Halid ibn Valid ise çekin olurdu. Huddu düşmanla kelişini kütüyorken koşunluk çekin olurdu, çekin olurdu. Madine yetip geldi. Fyodor ise koşunluğu cilmasındaki bir uşaktır. En çarak tutkenden ki Müslümanlardan daray bulma geldiğini körüp Rumliler adam yubarırdı. Müslümanlar bu vakitte Madine yetip geldi. Tarihte Xolid ibn Valid qilgan mana shunday bir chekinish rejasi avval ham bo'lgan emas, keyin ham bo'lgan emas. Qo'shin chekinayotganda qo'shin eng bir talofatni katta ko'radigan holat. Chekinishlikda juda ko'p xasorat, katta bir ziyonlar talofat yetadi. Lekin Xolid ibn Valid qo'shinini agar jangda ushlab turaversa 200 ming edi ular. Musulmonlar tamomiy hammasi qirilib ketardi. Mana shu chekinishlikda birorta musulmon qatl qilinmadi. Va bunday chekinishlik, qo'shinni sog' olib chiqib ketishlik avval ham bo'lgan emas, qaytar aytamiz. Keyin ham islom tarixida bunday bir chekinish bo'lgan emas. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu qo'shinni Madinaga o'tkazib olib keldi. Madina ahli qanday kutib oldi ular? Musulmonlar jang maydonini tashlab qochib kelganligini eshitib, ayollar, yosh bolalar bu qochoqlarni tosh boron qilib kutib olishdi. Alloh yo'lida ortinglarga qarab qochib keldinglarmi? Farartum fi sabilillah, farartum fi sabilillah, tosh boron qilib kutib olishdi. Xolid roziyallohu anhuni qo'shnidan bo'lgan bir sahoba aytadi. Mo'tadan qaytib kelganimizda deydi, uyimga kiraydi, ruxsat so'rasam, ayolim eshigini bekitib qo'ydi, kirmayman dedi. Alloh yo'lida qochib keldingmi sen jangdan?
uyga kirgizmadi. Va butun qo'shin aziyat chekdi. Qochoqlar furror deb to'kishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu narsani xabar etganda rasulotlar qum laysu bi furror balhum kurror inshaalloh. Ular qochoq emas. Inshaalloh ular qaytib borguchidir. Ya'ni Qur'ondagi ushbu oyatga payg'ambarimiz ishora qildiki, Alloh aytgan edi. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladina kafaru zakhfan fala tuwalluhumul adbar. Ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelganingizda yoki boshqa bir yo'q musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda ularga orqa o'girmanglar. Dushmanga ro'baro kelganda orqala qilib qochmanglar. Orqaga qaytmanglar. Faqat orqada sizlarni kutib turgan jamoatga qo'shilish uchun bo'lsa mayli. Yoki qandaydir harbiy shiyli uchun chekinsanglar mayli. Boshqa o'rinda orqalarga qarab qochmanglar degan oyatiga payg'ambarimiz ishora qildi. Ya'ni payg'ambarimiz aytdilar, men dedi har bir mu'minga fi'a, ya'ni yordam berish toifaman dedi. Ular mendan madad olgani kelishdilar. Shundan keyin musulmonlar mo'tadan qaytib kelganlarga aziyat berishmadi. Mo'ta jangining natijasi. Mo'ta sariyasining natijasi. Bu mo'ta g'azoti deyilmaydi. Chunki g'azot bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi mana shu yerda qatnashgan bo'lishi kerak. Rum va g'azotlilardan yuzlagan kishilar qatl qilindi. Musulmonlardan ham qatl bo'ldi, lekin Rumdan qatl bo'lganchi emas. Ismi zikr qilingan sahobalar 12 ta aytiladi, lekin aslida haqiqatda musulmonlardan ham bundan ko'proq kishi shahid bo'lgan. Hali musulmonlar qaytib kelmasidan avval payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu uyiga bordi. Ja'far payg'ambarimizning amakisi Abu Talib o'g'li edi. Islom yo'lida juda ko'p qurbonlik keltirgan. Birinchi bo'lib Habashistonga hijrat qilgan kishilardan edi. Ja'far roziyallohu anhu qo'lida Najjoshi islomga kirgan edi. Ja'far roziyallohu anhu Haybar fath bo'lgan yetib kelgan edi. Keldi, birinchi jangda Mo'tada qatnashdi, shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz kishiga uning ikkala qo'li qirqilgandan keyin Alloh unga yoqutdan bo'lgan ikkita qanotni beradi. Qiyomatgacha jannatning xohlagan joyida ushib yuradi, payg'ambarimiz bashorat bergan edi. Mana endi Ja'farning uyiga Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keldi. Bu hadisni Abdulloh ibn Ja'far roziyallohu anhu rivoyat qildi. Bu kishi keyin katta bir olimlardan biriga chiqqan. Rasululloh bizning uyimizga keldi. Biz u zotning oldiga yugurib keldik. Rasululloh bizlarni o'zini bag'riga bosib qattiq yig'ladi. Payg'ambarimiz yig'layotganini ko'rib, Ja'farning ayoli, "Ya Rasululloh, Ja'far haqida sizga biror xabar keldimi?" dedi. Rasululloh, Ja'far Alloh yo'lida shahid bo'ldi. Shunda ayoli qattiq qichqirib yig'lab yubordi. Payg'ambarimiz aytdilar, "La tashuqqi sadron va la taltumi sadron." Ya'ni kiyimingizni yirtib, ko'ksingizga mushlab yig'lamang. Ya'ni yig'i insonni ichidagi bir mashaqqatni, alamni biroz yengillatadi. Yig'lash joiz, lekin dotvoy solib, yuzini tilib, sochini yulib, boshiga tuproq sochib, bunday bir niyoha bilan yig'lashlik shariatimizda man qilingan. Ja'far ibn Abi Talib shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz aytdilar, o'zi ham yig'ladi. Yig'lovchilar bor bo'lsa, Ja'farga o'xshagan kishilar yig'lasinlar dedi. Sahobalarning ichidagi eng ulug' kishilardan, islom uchun juda ko'p mehnat qilgan, juda bir katta qurbonchilik keltirgan kishilardan. So'ngra payg'ambarimiz ansorlarga pishirgan taomlaringizda Ja'farning oilasini unutib qo'ymanglar dedi. Musibatda og'irligidan Ja'far roziyallohu anhuning xonadoni ovqat qilish, ovqatlanishlik degan narsa xayoliga kelmasdi. Payg'ambarimiz shahid birodarlarining uyini ovqat qilgan paytda bir eslab qo'yinglar dedi. 8-chi yilda bo'lib o'tgan muhim voqealardan bu Sariyatu Zatus Salasi. Zatus Salasil Sariyasi. 8-chi yil Jumadul Oxir oyida. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu islomga kirganiga 4 oy bo'ldi, musulmon qo'shiniga amir bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Huzo'a qabilasining ustiga qo'shin chiqarmoqchi bo'ldi. Chunki Mo'ta g'azovatidagi musulmonlarning mag'lubiyati
boshqa arab qabilalarini Madinaga tajovuz qilishlikdan, Madinaga hujum qilishlikka ta'maga kirgizib qo'ygan edi. Ham musulmonlar qochib ketishdi. Hozir ularga hujum qilishlikda ayni fursat edi. Ko'p arab qabilalar yana hujumga tayyorgarlik ko'rishni boshlagan. Xuzoa qabilasi Rum va g'aslonliklarni Madinaga hujum qilishlikka shijoatlantirayotgan edi. Payg'ambarimiz Xuzoa qabilasini ta'zirni berish uchun qo'shin chiqarmoqchi bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu qo'shinga 300 kishilik qo'shinga Amr ibn al-As roziyallohu anhuni amir qilib tayinladi. Bu kishini islomga kirganiga 5 oy bo'ldi. Usmon ibn Talha, Xolid ibn Valid hamda Amr ibn al-As uchalasi teng kelib Madinada iymon keltirganini eslasanglar. Endi Xolid 4 oyda amir bo'lyapti, Amr ibn al-As 5 oy. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Amr ibn al-As'ni chaqirdida, "Men sizni bu qo'shinga amir qilib tayinlamoqchiman. G'animat o'lja olasiz, yana ajr yeyib bo'lasiz. Ya'ni savobdan topasiz, qo'lingizga bir mablag' ham tushadi." Amr ibn al-As aytdi, "Ya Rasululloh, men molni dunyoga qiziqib iymonga kelganim yo'q." Ya'ni menga bu narsa kerak emas dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, Ni'mal ma'lu solih li rajulin solih. Ya'ni yaxshi kishini qo'lidagi mol yaxshi moldir. Solih kishi bo'ladigan bo'lsa, uning qo'lida mol bo'lgani yaxshi. Yaxshilik ishlatadi. Endi yomon odamning qo'lida mol bo'ladigan bo'lsa, bu zarar yetkazadigan mol bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qilgan ishlaridan, fe'llaridan biz juda ko'p narsani o'rganamiz. 5 oylikda islomga kirganiga Amr ibn al-As'ni 300 kishilik qo'shinga amir qildida, bu qo'shin ichida oddiy askar bo'lgan odamlarni qarang. Abu Bakr Siddiq, Sa'd ibn Abi Waqqos, Usayd ibn Huzayr, Sa'd ibn Ubad. Eng ulug' kibor sahobalarni oddiy askar qilib, kecha islomga kirgan Amr ibn al-As'ni amir qilyapti. Demak, bu vazifa ish tayinlanishida kim avvalroq kelganu, kim keyinroq kelgan emas, muhimi. Muhimi qaysinisi shu ishni qilishlikka qudrati, mahorati ko'proq. Ana payg'ambarimiz tutgan tutmishidan shu narsani o'rganaydi. Endi kattada ancha yo'q. Mana yangi keldi, undan ko'ra mohirroq. Mana odam shu ishni qilishlikda undan ustaroq, mashinaga beriladi. Albatta qilgan xizmatini qadrlaymiz, yoshini hurmat qilamiz. Fazlini unutmaymiz. Lekin shu ishda sizdan ko'ra yaxshiroq yuzdagi odam keldimi, birodar? Siz bilan meni mumkin emas. Allohning dininiki, Allohning dinini yurgizadigan odam keldimi? Berish kerak. Agar Allohdan qo'rqsiz. Yo'q, meni aytgani bo'ladi. Men bunga mehnat qilib qo'yganman. Meni xizmatim singan deydigan bo'lsa, demak bu odam ixlos bilan ish qilmagan ekan. Demak, gapingizni o'tkazish uchun xizmat qilgan ekansiz bu yerga. Gapingiz o'tadi, ajringizni dunyoda olasiz, oxiratda sizga hech narsa bo'lmaydi. Mana shunday bir ulug' kishilarni payg'ambarimiz Amr ibn al-As'ning qo'shinida oddiy askar qilib berdi. Amr ibn al-As u kishiga topshirilgan ishni a'lo darajada o'tadi. Qo'shinni kunduzi yurgizmasdan yashirib kechasi yurgizdi. Mana shunday qilib Quzo'a qabilasi yashaydigan joyga yaqin masofaga kelishdi. Quzo'a qabilasi juda bir katta adadli qabilalardan katta qo'shinni tayyorlab ko'rayotgan edi. Agar musulmonlar kelganini bilib qoladigan bo'lsa, musulmonlar mag'lub bo'lishi aniq edi. Minglagan askari bor edi. Bular esa bor yo'g'i 300 kishi bilan kelgan edi. Quzo'a qabilasi haqida xabar olgan Amr ibn al-As odam jo'natdi. Ularni adadi katta ekanligini bilib kelishdi. Amr ibn al-As Madinaga payg'ambarimizga madad so'rab odam yubordi. Payg'ambarimiz madad qo'shinini to'plab, ularga boshliq qilib Abu Ubaydani amir qildi. Jo'natyapti, yetib borasiz, Amr bilan qarashmang dedi. Amr bilan ixtilof qilmang dedi. Abu Ubayda kim? Abu Ubayda aminu hadihil umma. Bu ummatning eng ishonchli kishisi edi. Mana shu kishi madad bo'lib ketdi. Madad orasida, qo'shin orasida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham birga bor. Hali Quzo'aga hujum qilmasdan turib, Amr ibn al-As Abu Ubayda yetib bordi. Namoz vaqti bo'ldi.
Abu Ubayda imomga o'tmoqchi bo'lganida Amr ibn Ras aytdi, "Men dedi amirman. Sen menga madad bo'lib kelding. Men imomga o'taman dedi. 5 oy bo'ldi islom kelganiga. Abu Ubayda Amr ibn Rasga mayli o'tirdi. Rasululloh menga sen bilan ixtilof qilmasligini buyurgan, o'tdi. Bu Sariyada barcha kibor sahobalar Amr ibn Rasning itoatida bo'ldi. Kechayla kufrni boshlab bo'lgan Amr endi kibor sahobalar mustamir bo'lib turibdi. Musulmonlar itoat qilyapti. Tong otganda hujum qilinadigan kechada juda sovuq qattiq bo'ldi. Amr ibn Ras, birodalar, sahroda sovuq nohaqa qattiq bo'ladi. Hech kim o'tyapmasdi. Chunki tunda kelishdi. Agar o't yoqsa ko'rinib qoladi. Hech kim o't yoqmasdi. Odamlar rosa qiynalishdi. Lekin itoat qilishdi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu g'azablanib keldi-da, "Ey Amr" dedi. "Odamlarni qiynab qo'yding" dedi. "O't yoqishlariga ruxsat ber." Vallohi hech kim o't yoqmadi. Umar roziyallohu anhu g'azablandi, lekin itoat qildi. Bobba namozga keldi. Qarab turibsa, Amr ibn al-As chiqib tayammum qilyapti. Umar ibn Hattob kelib, "Nimaga tayammum qilyapsiz?" "Junubiga tutinmaydi." "Suv bor" dedi. "Yuvin" dedi. "Yuvmayman" dedi. "Nimaga yuvmaysan?" "Sovuq" dedi. "Yuvmadi." Tayammum holida yana imomga o'tib ketdi. Ya'ni 500 taga yaqin odam tahoratda turibdi, tayammum qilgan Amr ibn al-As imomga o'tib ketdi. Umar ibn Hattob g'azablandi-da, maslahatlashgan Abu Bakr oldiga kelib, "Amirda nima qilayotganini ko'ryapsizmi? Xolayani qilaveradimi?" dedi. "Odamlarda qiynadi. Bu yangi musulmon, bizni dinimizda hamma ishlarini bilavermaydi" deb noroziligini bildirganida Abu Bakrning so'zini ko'ring. "Ey Umar, agar Amir bu ishga sendan ko'ra loyiqroq bo'lmaganida Rasululloh uni seni ustingga amir qilib tayinlamagan bo'lardi." Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tamomiy Rasulullohni itoatida bo'lgan va har qanday buyrug'iga ikkilanmasdan bo'ysungan kishi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu shu so'zni aytganidan Umar ibn Hattob sukut qilib rozi bo'lishidan boshqa chora topmadi. Tong otdi, Amr ibn al-As hujumga buyurdi. Huzoliklar adadi katta bo'lgani bilan bu hujumga tayyormasdi. Ular g'aflatda qolishgan edi. Ularning josuslari xabar olib kelishmagan. Dushmanga hujum qilindi. Quzo qabilasi qochib ketdi. Ularni quvib ketar ekan Amr ibn al-As to'xtanglar dedi. To'xtanglar dedi, qaytinglar dedi. Yana norozi bo'ldi sahobalar. "Ha, quvib oxirigacha yetkazib qo'ymaymizmi? Hammasini asir olmaymizmi?" dedi. "To'xta, qayta otang" dedi. Qo'shni itoat qildi. Quzo yerga qaytib kelishdi. Quzoda bor bo'lgan nima bo'lsa, o'zga qila olib Madinaga qaytib kelishdi. Ko'ringlar, Umar ibn Hattob norozi, lekin Rasululloh amir deb tayinladimi, itoat qilyapti. Shikoyatni Madinaga kelganda qilishdi. Kecha musulmon bo'lgan amirni amirligidan hamma norozi bo'lib, payg'ambarimiz endi shikoyat qildi. Amr ibn al-As'ni chaqirib turib, payg'ambarimiz, "Ey amir" dedi. "Nimaga odamlarga o't yoqtirmadingiz?" dedi. "Aziyat beribsiz." "Rasululloh" dedi. "Bizi adadimiz oz" dedi. Quzo adovini orqasidagilarni adadi minglagan odamlar edi. Agar biz olov yoqqanimizda bizni kelganimizni bilib qolishar edi-da, bizni qirib tashlagan bo'lardi. Daholardan deb aytganmiz Amr ibn al-As. To'g'ri aytdi. "Nimaga suv bo'lib turib yuvinmasdan tayammum qildingiz?" "Ya Rasululloh" dedi. "Sovuq qattiq edi. Agar yuvinsam o'lib qolardim" dedi. Axir Alloh aytmaganmi? "Vala taqtul anfusakum innalloha kana bikum rahima." O'zingizni o'zingiz o'ldirmanglar. Alloh sizlarga mehribon demaganmi dedi. Shundan bir hukm chiqarib turib, tayammum qilib payg'ambarimiz 500 odamga imomga o'tgan amirga indamayapti. "To'g'ri qilsiz" dedi. "Nimaga qo'shinni qaytardingiz orqaga? Oxirgacha quvib borsanglar bo'lmasmi?" dedi. "Ya Rasululloh, biz agar quvib ketsak ularni taqqat ketar edik. Yayilib ketardi qo'shin, sochilib ketardi. Agar yoyilib ketsak, dushmanimizni hammamizni qirib tashlardi." Payg'ambarimiz buni ham to'g'ri qildi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatini ushlayman degan bo'lsak, odamlarni boshqarishlikda payg'ambarimizning qilgan ishini ko'raylik. 20 yillab islomga fidokorlik qilib,
hamma sinovda o'tgan Abu Bakr, Umar, Abu Ubaydalarni kecha islomga kelgan amirga itoat qildirib qo'yadi payg'ambarimiz. Shuncha shu ishni o'kishi edi qodir edi. Fathdan avval sodir bo'lgan ishlardan bittasi Sariyatul Haba. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 8-yilning Rajab oyida Abu Ubayda roziyallohu anhuni boshliq qilib 300 kishilik qo'shini Juhayna qabilasi ustiga yubordi. Rajab oyida jang bo'lmadi, chunki Rajab oyi harom qilingan oylardan. Rajab oyidan keyin Sha'bon oyida jang bo'ldi. Bu qo'shin chiqib ketarkan bor yo'g'i 2 ta tuyosi bor edi minobida. Shuncha jang, shuncha futuhotlar bo'lganidan musulmon xari boy emas edi. Faqir edi. Qo'shin hali dushmanga yetib bormasdan oziq ostiga qoldilar. Yegan ish narsasi qolmadi. Qaranglar, och qorin bilan shuncha bir farqlarni qilyapti sahobalar. Qo'shin orasida Qays ibn Sa'd ibn Uboda roziyallohu anhu bor. Qays roziyallohu anhu bu kishi ansorlarning sayyidi Sa'd ibn Ubodaning o'g'li. U kishi karim, saxovatli kishilardan bo'lgan. Musulmonlarda bunday och qolganligini ko'rib, birodir chiqmoqchi bo'ldi, lekin qo'lda puli yo'q. Qo'shin ketayotganda bir arobiy tuyalarni boqib yurgan ekan. Arobiyni chaqirdida tuyalaringni menga sotmaysanmi? Mani sotaman. Qaysatdi, faqat meni hozir ma'lum yo'q dedi. Qaytib borganimizda Madinani xurmolaridan beramasin. Arobiy aytdi, kim kafil bo'ladi sen menga mollarimni qatar berishing? Sen kimsan? Dedi, men Qaysimni sa'dir nubodaman. Men nasabli kishini bo'ladi. Madinaning sayyidlaridan. Rozi bo'ldi. Madinaga borganda xurmolarni berishlik sharti bilan 5 ta tuyosini sotib oldi. Sahobalar guvoh bo'lishdi. Guvoh bo'lganlar Umar ham hatto boradi yana. Umar ham hatto Arobiyga borib turib, "Ey Arobiy" dedi. "Bunga tuya sotma" dedi. "Buni puli yo'q" dedi. "Bu otasining pulidan senga beraman" deyapti. O'zining hech narsasi yo'q, bu faqir dedi. Qarang, Qays roziyallohu anhu kimga olyapti bu tuyani? Bu Qays roziyallohu anhu mana shu Umar ibn Xattobga va boshqa sahobalarga o'zini bo'yiga qazo olyapti. Bunga sotma dedi. Otasining pulidan senga va'da qilyapti, o'zining hech narsasi yo'q deganida Arobiy aytdiki, farzandini qarzini uzmaydi deb o'ylamayman otasini ber. Tuyani olib bordi, bittasini so'y berdi. Ertasiga bittasini so'y berdi, uchinchi kuni bittasini so'y berdi. Umar ibn Xattob Abu Ubaydan oldiga keldi. Qaysi nima qilayotganini ko'rdingizmi? O'zini pul, o'ziniki bo'lmagan puldan olyapti deganda Abu Ubayda u kishini bu ishdan qaytardi. Mana shunday qilib ular oziq qilamishdi. Musulmonlar shunday ketib borar ekan, bu Juhayna bilan jang bo'lmadi. Shu mintaqaga joylashdi, shu yerdagi qabilalarni ta'zimi berdi musulmonlar. Ular mana shunday turar ekan, uzoqda dengiz bo'yida bir juda bir katta bir qora narsani sharpasini ko'rishdi. Nima ekanda borishganida Alloh taolo musulmonlarga bir yengillik qilgan edi. Dengizdan sohilga juda katta bir kitni chiqarib qo'ygan Alloh taolo. Bu kit shunaqa katta ediki, Abu Ubayda roziyallohu anhu kitni hajmini o'lchashlik uchun 5 ta sahobaga kitni ko'ziga o'tiringlar dedi. 5 ta odam turib baliqni ko'ziga o'tirdi, 5alasi ham sig'di. Ko'zi shunchalik katta edi. Baliqni bir kattaligini o'lchashlik maqsadida 2 ta qovurma suyagini oldi, 2alasini tikka qilib qovus yasadi. Hamda qo'shinining ichida eng uzun odam kim qarorda Qaysimni sa'dir nubodi ekan. Qaysni otni ustiga tikka turishlikka buyurdi. Tikka turdi ot ustida. Va otni Qays tikka turgan holda ana shu 2 ta suyagi qaydan olib o'tdi Qays engishmadi. Ana shu 2 ta qovurmasini tikka qilganda otda turgan odam engishmasdi. Alloh taolo shunday bir yengillik qilib ular Allohning qo'shinida birodarlar. Alloh taolo ularni shuni o'zi yengil qildi. Bir oy shu yerda turishdi. Bir oy ichida mana shu baliqni yog'idan, go'shtidan yeb oziqlanishdi. Hamda Madinaga qaytib kelayotganlarida bu yog'dan o'zlaridan olib borishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan ishlarda aytib, kitni xabarni berganida payg'ambarimiz undan biror narsa qoldimi? Berishdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham yedi. Mana shunda ma'lum bo'ladiki, dengizni o'rishasi halol bo'lar ekan. Inshaalloh keyingi darsga Makka fathiga sabab bo'lgan voqea haqida suhbat qilgan bo'lamiz. Aqulu qawli hadza va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.